Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Darsimiz geografiya. Mavzu Quyamdaryo tabiiy geografik okrugi. Quyamdaryo tabiiy geografik okrugi Amudaryoning qadimiy va hozirgi deltalarini o'z ichiga oladi. Okrug g'arbda Ustyurt, janubi-g'arbda Turkmaniston, sharqda Qizilqum, shimolda esa Orol okrugi bilan chegaralanadi. Maydoni 50,000 km atrofida. Demak aziz o'quvchilar, ekranda O'zbekistonning tabiiy geografik okruglar xaritasini ko'rib turibsiz. Jami 11 ta okrugga bo'lingan, bundan xabaringiz bor. Ulardan 6 tasi tog'li tabiiy geografik okruglar, 5 tasi esa tekislik tabiiy geografik okruglarga bo'linadi. Bugungi Quyamdaryo tabiiy geografik okrugi tekislik tabiiy geografik okruglar hisoblanadi. Demak 9-chi raqamda ekranda 9-chi raqamda belgilan berilyapti. Xo'p, demak bu Quyamdaryo tabiiy geografik okrugi shimol va shimol-g'arbda Ustyurt okrugi bilan, shimolda Orol okrugi bilan, sharqda Qizilqum okrugi bilan chegaralanadi. Janubda Turkmaniston bilan chegaralanadi. Quyamdaryo okrugi janubi-sharqdan shimol-g'arb tomonga cho'zilgan bo'lib, shu tomon kengayib, pasayib boradi. Okrug janubi-sharqda Tuyamoyin tagligidan boshlanib, Orol dengizigacha davom etadi. Shu masofada uning uzunligi 400 km bo'lib, kengligi bir xil emas. Bitnak balandligida, ya'ni mutlaq balandlik 200 metr atrofida. Amudaryo vodiysi juda torayib, Tuyamoyin tagligini hosil qiladi. Tuyamoyin tagligidan o'tgach, okrugning kengligi kattalashib, taxminan 10-12 km. Mutlaq balandligi 150 metrni tashkil etadi. So'ngra Amudaryoning qadimiy deltasi boshlanib, kengayadi, ya'ni 75-80 km. Taxiyatosh tangligidan shimol-g'arbga qarab Amudaryoning hozirgi zamon deltasi boshlanadi. Delta bu qismida kengayadi, ya'ni 140-150 km yetadi va pasayib mutlaq balandligi 60-95 metrga tushib qoladi. Bu deltaning maydoni Orol suv sathining pasayishi hisobiga kengayib bormoqda. Orolning qurigan o'rnida ulkan sho'rqum, sho'rqokli landshaftlar majmuasidan iborat tipik cho'l tarkib topdi. Bu cho'lni Orolqum deb atash maqsadga muvofiq bo'ladi. Shamol ta'sirida o'sha qumlar uchib, Quyamdaryoga tuz yog'ini yog'moqda. Mo'ynoq shahri atrofidagi har gektar maydonga 1000 kg tuzli changlar tushmoqda. Quyamdaryo yer yuzasi tekis bo'lganligidan Amudaryo tarmoqlanib, ilon izi bo'lib oqib, bir nechta o'zanlar hosil qilgan. Eng muhimi, qadimiy o'zanlari o'ng qirg'oqdan Orol tomon yo'nalganlari Qora o'zak, Shertonboy, Kindiksoy, Qorako'lsoy kiradi. Chap qirg'oqdan boshlanuvchi va Sariqamish tomon yo'nalgan eng qadimiy o'zanlar esa Ko'hna daryo, Daryoliq, Davdan hisoblanadi. Ana shu qadimiy o'zanlar orasida nisbiy balandliklari 60-80 metrga yetuvchi bir nechta tepalik va qoldiq tog'lar joylashgan. Ularning eng muhimlari Quyonchiq, Qoratog', Jumurtog', Balitog' va boshqalardir. Quyamdaryo okrugi negizida Bo'r davr yotqiziqlari joylashgan. Uning ustilarini Paleogen, Neogen va Antropogen alluvial yotqiziqlar, gil, gilli qum, qumoq va boshqalar qoplab olgan. Okrugida qazilma boyliklaridan har xil tuzlar, qurilish materiallari, Sulton Uvas tog'ida esa marmar, temir koni mavjud. Aziz o'quvchilar, bugungi Quyamdaryo tabiiy geografik okrugi haqida sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan edi. Sizlar bilan Andijon viloyati Buloqbosh tumani 17-chi umumiy ta'lim maktabi geografiya o'qituvchisi Sarbolayev Umidjon bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.